assalomu alaykum barcha ustozlarimizga jiyoraga doir video darslarimiz davom etadi ushbu darsimizda biz box plotga doir bir masalani birgalikda ko'rib chiqamiz endi agar boks plotga doir umumiy tushunchalar bo'lmasa youtube kanalimizda boks plotga doir birinchi darsimizni ko'rib olishlaringizni maslahat beraman va youtube komentariya sahifasida bu dars uchun link qoldirib ketaman endi oldin masala shartini yaxshilab tanishtirib o'taman keyin bo'lmasa birgalikda yechim qilishga harakat qilamiz the box and bok andlo ko'rishimiz mumkin boks va viplot qayerdagi yuqoridagi ebov yuqorida deb tadim qilinadi yuqoridagi boks plotda bizga show degan fe'l bor ko'rsatmoq ko'rsatmoq bizga ko'rsatar kan weyt og'irliklarni weyt degani og'irlik weyt degani ko'plikka nisbatan og'irliklar endi buni nomini bo'ladi o'zini yozib ketyapman yuqoridagi boks plot bizaga og'irliklarni ko'rsatarkan kimda og'irliklari kids bolalar nechta işte jami olmishta bolalar play group degani o'yin guruhidagi play group o'yin guruhi yuqoridagi boks plot bizga olmishta bolaning og'irliklari ağırlikleri, yoki vaznini ko'rsatib berar ekan endi savol how many sanaladigan otlar oldidan how many nechta deb tarjima qilinadi nechta bolalar kids bolalar weight degani og'irligi between ikkita narsaga nisbatan ikkita item umuman farqi yo'q ikkita narsaga nisbatan orasida odatda ikkita narsaga nisbatan ishlatiladi esdan chiqmasin how many kids nechta bolalarning og'irliklari 18 kg va 23 kg orasida inkluziv mos ravishda deb tarjima qilinadi mos ravishda intervalga nisbatan chekka elementlar ham kiradi chekka elementlar ham kiradi ya'ni 18 ham 23 ham kiradi nechta bolalarni og'irligi 18 va 23 kg orasida between inclusive degan 18 dan 23 yigirma uch kiradi agarda if bilamiz agar 23 kg represent degan fe'l bor ifodalamoq ifodalamoq agar 23 kg bizga ifodalab bersa to'qsoninchi percentil qiymatini value qiymat 90% the to'qsoninchi personalo yuqoridagi pilotda demoqchi endi to'liq tarjima qilib beraman Box plot bizga oltmishta bolalarni we vaznini ko'rsatib berar How many kids nechta bolalarni og'irliklari 18 sakkiz va yigirma uch kilogramm orasida agarda 23 kg kilogram ifodalab bersa to'qsoninchi personal qiymatini yuqoridagi pilotda endi shu narsani ham aytib o'tishimiz kerak percentage bilan personalni nima farqi bor ko'pchilik savolni beradi hozir shu yerda tushuntirib o'tib ketaman Percentage bu foiz o'zimizni foizimiz odatda uh, refer, ya'ni aytib o'tiladi 100 foizga nisbatan olinadi masalan 50 foiz min bu anglatadi mana bu ko'rishimiz mumkin 100 ga nisbatan oladigan bo'lsak uh, yuzning ellik foizi nechi desa odatda biz 50 deb javob beramiz ya'ni 3 uchinchisi aytyapmiz candidate candidate bor ekan 50% ya'ni all the question right candidate degani 50% savolga to'g'ri javob bergan right degani to'g'ri bu nimani anglatadi jami 100 ta savol bo'lsa 50 ta savolga to'g'ri javob bergan yoki bo'lmasa 20 ta savol bo'lsa candidate 10 ta savolga to'g'ri javob bergan foiz bu o'zimizni foiz bilganimiz endi person nia personal nima shuni yaxshilab tushunib olishimiz kerak persontage tushuntirdim o'zimizda oddiy foiz bu personal lekin ozgina farq qilar ekan ho'p so, refer degani aytib o'tilmoq ta'kidlanadi to a percentage value found above a specific value bu nima degani masalan biza aytib o'tdik yuzta savol bor yuzta savolni ellik foizi bu ellikta yoki kandidat aytib o'tildi 100 ta savoldan 50 elliktasiga to'g'ri javob berdi yoki 50 foiziga to'g'ri javob berdi bu degani 50 ta de savolga to'g'ri javob bergan agar savollar soni 100 ta bo'lsa personalda sal boshqacharoq ka qaraymiz elliginchi personal degani bu min ya'ni shuni narsani anglatayapti. Above, ya'ni 50 dan tepaga nisbatan bizga endi tushunishimiz uchun bitta ekzamplar ko'rsatib beraman mana bu yerda masalada to'qsoninchi persontal degani mana bu 23 ga to'g'ri kelibdi 90 th persontal bu degani mana bu 23 23 90-chi to'qsoninchi turibdi degani mana buncha mana bu qaraydigan tur manabu bo'lsak 0 dan boshlanadi mana bu 0 bo'lyapti bu Bo, 90-chi persontal bo'lyapti bu degani mana bu jami noldan boshlansa to'qson tokson foizgacha bo'lgan vazndan kattaroq mana bu yigirma uch to'qsoninchi persontalda turibdi degani yana ta'kidlab qaytaraman mana bu elementlarga nisbatan oladigan bo'lsak to'qson foizidan kattaroq ya'ni bundan to'qsoninchi persentildan kattasi bor yo'g'i o'n foiz qoladi va Ma, mana bu yerda ham aytib o'tilyapti elliginchi personal degani bu min ya'ni shu narsani anglatadi tepaga nisbatan ellik foiz kattaroq jmat sertifikatini olganda masalan personalni ko'rsatib qo'yadi yetmish beshinchi personal yoki bo'lmasa qirq uchinchi personal deydi bu jami jma topshiruvchilarga nisbatan oladigan bo'lsak qirq uch foiziga nisbatan yaxshiroq natija ko'rsatgan yoki 43 uch foizidan tepada turibdi degani tushunyapsizmi mana uh, ki ki uh, bu qirq uchinchi persentilda masalan besh kishi yoki o'n kishi yoki yigirma kishi bo'lishi mumkin bitta persentilda buni biz aytolmaymiz masalan biz aniq bilamizki yuzta question savol bo'lsa ellik foizga to'g'ri javob bor degani bu nima degani ellik foizga to'g'ri javob ellikta masala yechgan u yuzta savoldan lekin to'qsoninchi persentilda aynan bitta son bo'lmaydi mana shu narsa bir biridan farq qiladi to'qsoninchi persentil oladigan bo'lsak bu persentilda masalan beshta yoki oltita qiymat bo'lishi mumkin hamma masalan bir xil ball olgan va ular to'qsoninchi persentilda turibdi shu narsa ya'ni bizaga masalan yana shunaqa masalalar keladi agar yetmish beshinchi persentili mana bu songa teng bo'lsa to'qsoninchi persentili nimaga teng bo'ladi desa bu narsani biz topa olmaymiz chunki bitta persontalga to'qsoninchi persentilga bir nechta qiymat to'g'ri kelishi mumkin masalan mana bu yerda yigirma uch kilogrammdan ikkita bola bo'lishi mumkin yoki uchta bola bo'lishi mumkin biza buni bilmaymiz balkim bittadir shu bilan farq qiladi yana aytib o'taman persentil degani sertifikat olganda masalan qirq uchinchi persentil foiz berayotgan bo'lsa persontag emas persentil bu degani jami yoki jma topshiruvchilarning qirq uch foizga nisbatan yaxshiroq natija pastdan qaraganda shu narsa endi masala sharti bo'yicha agar yigirma uch kilogram bizaga to'qsoninchi persentilda turgan bo'lsa deyapti o'n sakkiz va yigirma uch orasida nechta kits bor bolalar endi bizar boks plotni odatda beshta son ifodalab keladi degandik to'plam misolida oladigan bo'lsak bu minimum qiymat edi minimum qiymat bu kvartal bir edi mana bu chiziq mana bu chiziqni bilishimiz mumkin mana bu medianasi yoki kvartal ikki edi bu kvartal uch edi bu maksimum qiymat edi to'plam misolida ko'radigan bo'lsak to'plamning minimum qiymati maksimum qiymati kvartal bir mediana kvartal uch edi endi biza nima qilishimiz kerak birinchi o'rinda nimani topaolaman o'n sakkiz kilogramm 18 kg qayta joylashgan mana kvartil 3 da. kvartal 3, ya'ni Q3 18 ga teng ekan bizda Q3 barobar o'n, on va yana yani shu narsani aytib o'tishim kerak mana bu box plot ga oladigan bo'lsak minimum mana bu minimumdan minimumdan Q1 gacha Q1 gacha bu 25 beshinchi persontl persontl bo'ladi endi minimumdan q2 gacha minimumdan q2 gacha bu 50-inchi 50. 50 percentil elliginchi pesont ellik va minimumdan q3 gacha minimumdan q3 gacha bu 75-inchi percentil yetmish beshinchi mana shu narsani esdan chiqarmaslik kerak endi minimumdan albatta maksimumgacha bu jami 100 persont bo'ladi oxiri chunki maksimum oxiri va buni chizmada ko'rsatsak mana bu 25% beshinchi persontal yigirma besh persontal va minimumdan q2 gacha mana bu elliginchi persontal bo'ladi endi minimumdan q3 gacha mana bu bu 75% beshinchi persontal bo'ladi 75 ya'ni q uch pastga nisbatan yetmish besh tepada agar masala sharti bo'yicha yigirma uch yigirma uch to'qsoninchi persentalda turgan bo'lsa agar q uch yetmish beshinchi persentilda bo'lsa mana biza yozib bo'tdik qu uch yetmish beshinchi persontalda deydikhn endi oltmishta jami kids bolalar soni olmishta bo'lgani uchun oltmish ko'paytiraman mana bu oraliq bizaga o'n sakkizdan yigirma uchgacha mana bu oraliqdagi persentilni topishim uchun nima qilaman to'qsondan yetmish beshda ma persentillarni o'n besh persontal bo'lyapti orasi o'n besh olmish ko'paytiraman nol butun o'n besh bo'larekan shu uchun ham oltmishni nol butun o'n beshga ko'paytirib qo'yamiz nol butun o'n besh barobar to'qqizta demak yetmish beshinchi persontaldan to'qsoninchi persontalgacha 9 to'qqizta bola bor ekan buni biz qaydan bilyapmiz aytib o'tdim qouch yetmish beshinchi persontalga va 23 uch masala sharti bo'yicha 90 persontalga to'g'ri kelgan ekan hop oh, menimcha tushunarli de, bo'ldi deb o'ylayman albatta agar tushunmagan e, joylaringiz bo'lsa albatta komentariyada yozishingiz mumkin keyin yana e, videoga ko'pchilik ustozlarimizga ge, yetib borish uchun ushbu videomiz like digen, va kommentni ayamaysiz degan umiddamiz va kelgusi video qaysi mavzuda bo'lishi kerak aynan kommentda qoldirsangiz aynan ushbu mavzular bo'yicha video darslik chiqarishga harakat qilamiz shu bilan darsimiz tugadi e'tiboringiz uchun rahmat